Kichik uruq. Avtori Eric Carle. Tarjima qiluvchi Naval. Kuz kepti. Shivirg'an chiqishga boshlabdi. Vuu. Kuchli shamol gul uruqlarini havo bo'shlig'iga uchirib, ularni yiroq joylarga epmengibdi. Bir tal uruq boshqa barliq uruqlardan kichik, to'limi kichik ekan. U boshqa uruqlarga yetishalarmi? Ular uchib nega borar ha? Bir tal uruq uchibdi. To'limi egizga uchibdi. Beymi egizga uchib, oxiri kun nuri uni ko'ydirib tashlabdi. Biroq hali kichik uruq hamrohlariga agishib uchiveribdi. Bir tal uruq uchib egiz qorliq cho'qqiga tushibdi. Biroq qor erimigachga u big' surolmay qopdi. Boshqa uruqlar davomli uchibdi. Biroq boyagi kichik uruq hamrohlaridek tezlik bilan ucha olmay qopdi. Ular dengizdan uchib o'tibdi. Bir tal uruq dengizga tiqdi tushib ketibdi va dengizga g'arq bo'lib tugabdi. Boshqa uruqlar yanada shamolga agishib uchibdi. Biroq hali kichik uruq hamrohlaridek egiz ucha olmabdi. Bir tal uruq qumliqqa tushib ketibdi. Qumliq ham bek issiq, ham bek qurg'oq bo'lg'achqa u uruq big' surolmabdi. Hali kichik uruq bo'lsa ham past, ham osta uchibdi. Biroq taliga shamol uni uchirib, hamrohlari bilan birga uchishni davom qildi. Kuchli shamol oxiri to'xtabdi. Barliq uruqlar asta yerga tushibdi. Bir tal cho'ng qush bu yerdan o'tib bir uruqni yeb yetibdi. Hali kichik uruq bekli kichik bo'lg'achqa qush uni faqatli ko'rmay qopdi. Hozir qish. Uzun safardan keyin uruqlar endi orom tepibdi. Ular yer ostida xuddi uxlayotgandek jimjit yetishibdi. Oppoq qor tushib, uruqlar ustiga xuddi yumshoqqina yotgan yepib qo'ygandek bo'pti. Bir qo'rsig'i ichib ketgan chashqon bir tal uruqni tushuk tomoq qilib yeb yetibdi. Biroq hali kichik uruq yer ostida xotirjam yetaveribdi. Chashqon uni boyqiy olmabdi. Hozir bahor. Bir necha oy o'tib, qorlar erib, rostilla bahor kepti. Qushlar uchishibdi. Quyosh chaqnabdi. Sim yomg'ir ostag'ini yig'ibdi. Barliq qushlar yerilib, barliq uruqlar yerilib, big' suribdi. Hozir ular kichkina uruqchi emas, balki moysi ekan. Ular avval tuproqda yildiz tartib yumran shox va yupurmoqlarni chiqiribdi. Bir tal bekmi tez o'sgan yovi o't ham keng, ham cho'ng yupurmoqlar bilan bir tal moysini besib olib, quyosh nuri va yomg'irni egallab olg'achqa bu moysi o'lib qopdi. Hali kichik uruq texchili big' surmabdi. Endi tezroq bo'lmasan kechiksan, g'ayrat qil. Kichik uruqcha oxiri big' surib, moysiga aylanibdi. Havo shundoq illiq, bolalarning hammasi o'ynag'ili chiqibdi. Ularmi bahor nurini saqlag'ili ne zaman bo'lgan ha? Bir bola yugurib kelib, yerdagi moyslarga diqqat qilmabdi. Ah, chatoq bo'ldi. Bu bir tal moysini desivetdi. Bu moysi endi o'salmaydi. Kichik uruq chiqargan moysilar nayt tez o'sibdi. Biroq uning yenidikisi texmi tez o'sibdi. Hali kichik uruq aron 3 tal yupurmoq chiqiribdi. Uning yendikisi bo'lsa allaqachon 7 tal yupurmoq chiqiribdi. U yana avval g'unchilabdi, echilibdi. Andinchi bir oyoq tivishi anglanibdi. Keynidilla bir qarisoyi ularga tushibdi. Bir qo'l so'zilib kelib, u gulni uzib olibdi.
Bir yigit onu üzüp kız dostuğa soğuk qıptı. Yaz kepti. Kiçik uruq çıkargan ösümlük yalğızgını qat götürüp turupdu. O tinmasdan ösüptü. Birdemmi toxtamasdan ösüptü. Quyosh nur hararet beripdi. Yağmur soğurupdi. O nurg'un yupurmaq chiqiripdi. Nayti egiz ösüptü. O daraxtınmı egiz, öydünmü egiz ösüptü. En ahırda o gül eçilipdi. Yiraq yaqındaki hemme kişi bu gülni körgili kepti. Hiç kim ezeldin bundaq egiz ösken gülni körüp baxmagan iken. O rastilla gayet egiz bir gül iken. Yaz boyu kuşlar, həsəli həriləri və kipinəklər onu tinmasdan ziyaret qıptı. Ular əzəldən bunçilik çoğ və bunçilik çiraylıq açılğan gülni körüp baxmagan iken. Yerini küz kepti. Günler qısqırab, keçilər soğuptu. Şamal, seriq və qızıl xazanlarını gayet çoğ gülnün üstüge uçurup taşlaptı. Bir neçə dal gülbergi gayet zor güldün tökülüp rengarenk xazanlar bilen bille usul oynagaş yerge düşüptü. Şamal bargansır qattiq çıkıptı. Gayet zor gülnün gülbergileri tamamen tökülüp gitipti. Şamal onu tevritip pulanlıtıptı. Bargansır qattiq çıkıptı. Tinmasdan gayet zor gülnü uruptu. Neticede gayet zor gülnün gül uruqçı qasırıqı içilip, içinden nurg'unliqan uruqlar çıkıptı. Küz şamili uruqçılarını yiraq yerlerge uçurup gitipti. Şunun bilen kitabımız tügedi.